Do'stlar, to'g'risini aytsam, salon hayratda. Nimaga bilasizmi? Salondan bunaqasi chiqmaydi-da. Lekin пробег i 3248 kilometr ekan. Ana shu narsaga javob beraman. Ha, mana свежий ekan. Aka, buni yili nechi? 23 oxiri. Bagri сиденья lari bor ekan. 23 oxiri. Buni qo'yib qo'yaylik. Mana daftarchalarda nimalari bor? Qo'yish kerak shunaqa. Mana. И bu boshqa 21. Mana shu narsa yaxshi emasda. Aka, bitta gapni mana sizdan so'rayman. Mashinani пробег i bilan краска siga 100% javob berasizmi? 100% javob beraman. Краска si chiqsa agar, detalya 1000 dollardan o'tib beraman. Пробег, краска ham tekshiradilar. Пробег umuman qaytmagan. Пробег qaytarilgan bo'lsa, yarim narxi. Yarim narx. Yarim narx. И propan gaz ham qo'yganmi? Yap yangi mashina, 3000 yurgan. Yangi to'rtta mягкий bilan o'sha paytda qo'yilgan сразу. Egasi endi kayf qilib haydayman degan paytida sotibdi-da. Qarangizlar, mashina пробег ini o'zi qaydan bilasiz? Mana bu yerlarini ushlab ko'rasiz, tosh tekkanmi, tegmaganmi? Kuyib yurgan mashina shag'i keyin опорный diskalarini ko'rasizlar. Опорный diskalarini ko'rsalaringiz o'zi пробег i, краска yo'q, ha, 100%. Краска si bo'lsa, detalya 1000 dollardan o'tib beraman. Qanchaga qo'yamiz, aka? 15,5 qo'yavering. 15,5. Aka, 15 nima deyapsiz? 15,5 qimmat. Ha, yangi mashina. Tushundim. 3000 yurgan. 3000 yurgan. Ha. Bilyapman, lekin narxi sal qimmat aka. Qarang, bitta narx aytaman, 14 ming dollar, nomer telefoningizni. Yo'q, 14 ming dollar. Nomer telefoningizni Yo'q. Nomer telefonim 90lik 270 88 48. Ana, 14 ming dollarga 0 пробег. Yo'q, qo'shsalar gaplashaveramiz. Tepasiga gaplashaveramiz. 200 qo'shdim, bo'ldimi? Ha, gaplashamiz kerak 200 telefon. Ha deng. Ya, endi bobo. Ha deng, jon aka, jon. 200 qo'shdim. Yo'q. Ha, yarim bo'lsa, yarim bo'lsa hurmatlaysiz. Yo'q. Yo'q, yarim bo'lsa, 14,5 bo'lsa qo'yib yuborsa, lekin xudo xohlasa 14 301 bo'l Yo'q, baraka. yo'q, Haydaysiz faqat hozir. Haydang, olay birinchi. Haydang. Bo'ldi, tamom. 14 300 ga mana Gentra, 3000 kilometr yurgan. 17 ming turibdi. Arzon topaman desangiz, 15,5 topasiz. Mana moshin purishlarni ham narxini tushiryapmiz. Ko'ryapsizmi, harakat qilyapmiz. Siz laykni bosib qo'ying, do'stim. Nomer telefonlarini aytdilar. Kuzatishda davom etingizlar. Sog' bo'ling.